Yurtdoshlar, to'rtinchi qavatimizga ham yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek, shu xonadonimiz bo'ladi. Bismillahi rohmanir rohim deb xonadonimizga kiramiz. Kirgan yerimiz, ko'rib turganlaringizdek, keng tushgan joyimiz, remontdan chiqib ajoyib bo'lib turibdi. Yana ko'rinishi, oyoq telarimiz kafel bo'ladi. Bu yerimiz oboydan chiqib turibdi. Remont bo'lganida hafta bo'lgan, toza remontdan chiqib turibdi. Eshiklarimiz high-tech eshiklardan qo'yilgan. Kirganimizning o'ng qo'limizda rakovinasi bo'ladi. Rakovinada suvdan muammo yo'q. Yine ko'rib turganlaringizdek, gaz, свет, suvdan muammo. Sensorli aynasi qo'yilgan, yaxshisidan qo'yibdilar. Bismillahi rohmanir rohim deb spalnimizga kiramiz. Spalnimizni ko'rib turganlaringizdek, аккуратный, oyoq telari gilam tashalib, ajoyib bo'lib mebellari qo'yilib turibdi. Плюс pardalari osilib, ajoyib bo'lib turibdi. Joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Remontini ham, planirovkasini ham. Так, bu yerdan chiqamiz. Spalnisidan joyimiz, ko'rib turganlaringizdek, o'zi 3 xona, lekin 5 xona bilan teng. Bu yerimiz esa санузел imiz bo'ladi. Санузел oyoq telari kafel, до потолка dan kafel qilingan. Kafeling ham yaxshi, sifatli, originalidan qo'yganlar. Kichkina emas. Aristoni qo'yilgan yaxshisidan, unitazlaring ham yaxshi, sifatli unitazlardan qo'yilgan. Ko'rib turganingiz. Vannasi ham toza, rakovinasi ham, yine joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib bo'lib turibdi. Tavsiya beraman, hurmatli yurtdoshlar. Bunday joylar kamdan kam chiqadi. Yine ko'rib turganlaringizdek, bu yerimiz ham детский si, детский xona yoki спальня desangizlar bo'ladi. Pardalari qo'yilib turibdi. Yine gilamlar tashalib, oboydan chiqib turibdi. Eshiklarimizni aytib o'tdim, yaxshisidan qo'yilganda. Urdu universitetini yonida bo'ladi. Uch xonali. Bu xonamiz esa katta bir zali bo'ladi. Zalimiz ham oyoq tellaridan gilamlar tashalgan. Oboydan chiqib, натяжной потолок lar urilib turibdi. Pardalaring yaxshisidan, sifatlisidan qilingan. Zalimiz ham umuman katta tushgan, kichkina emas, kattaligi keng, balandligi ham baland bo'ladi. Lyustralari qo'yilgan. Ko'rib turganlaringizdek. Bu yerimiz taxta pol bo'ladi. Плюс gilamlarni tashlab qo'yibdilar. Bu yerimizdan pardasi bor. 2-6 balkoni, balkona кухня miz chiqqan. Ko'rib turganlaringizdek, shu yerda ovqat pishirib, bemalol shu yerda ovqatlanib o'tirsa bo'ladi. Плюс bu yoqda кладовка si bor. Gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Главный si. Akfa ayna bo'ladi. Jalyuzi pardalar qo'yilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 485 million. Ustunda xudo xolasa kelishib beramiz. Joyimiz zudlik bilan sotiladi. Ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shunday joy so'rab qo'ygan, tanish bilishlarga tashlab qo'yamiz.